Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. O'zbekiston xalq artisti Yodgor Sa'diyev Shahidlar maydonining ochilishida Islom Karimov bilan uchrashuvi, Birinchi prezidentning Shaytanat filmi borasida bildirgan fikrlari hamda mustaqilligimiz asoschisining kuchli xotira va noyob xislat egasi ekanligi haqida so'zladi. Islom Abdug'aniyevich meni ko'rib, "Nega Shaytanatda Farg'ona voqealarini qo'shmading?" deb so'radilar. Shundan keyin Farg'ona voqealari, o'zbeklar ishi, Buka, Parkent, talabalar shaharchasidagi voqealar haqida gapirib ketdilar. Islom aka shunday gapirib berdilarki, bitta ssenariydek aniq vaqti bilan bu kadrlar ko'zimning oldidan filmdek o'taverdi. Islom aka kulganlarida butun jahon kulgandek bo'lar edi. Ehtiroslari juda kuchli odam edilar. Buyuk insonlar oddiy bo'ladi. Islom Abdug'aniyevich bilan uchrashuvlar men uchun juda qadrli. Ularning hammasi mening yuragimdan joy olgan. Islom aka vatan ravnaqi uchun jonlarini berdilar. O'zbekni o'ziga bekligini butun dunyoga ko'rsatgan insonlardan biri bo'ladilar, deydi Yodgor Sa'diyev.